Bu xullas mashinasi. Orqaga kirib o'tirib olamanda. Bekinib olaman, qani. Nimadir gaplashar ekan yoki qayerga borar ekan. Jayron degan qizman deb. Voy. Ura. Milosini ishlash чётко, rahmat, o'rtoq. Qayerdasan? Tushunmadim. Ha, короче, ana tema nima bo'ldi? Ya, kecha bor, oyim bilib qolishiga ozgina qoldi, o'rtada sigaret bor-u. Sigaretni cho'ntagimga tiqib qo'yibsan san, iflos. Uyga kirdimda, shundoq qarasa oyim. Amallab shu derazadan otib yubordim. Ana qizing nima bo'lyapti aytgancha. Qizingga tez bitta manga bitta o'rtog'ini to'g'irlab bersam. Ha, to'g'irlab bersin o'rtoq, to'g'irlamasa bo'lmaydi. Qizsiz endi yurish mumkin emas bizga, ukam. O'shancha opam, opa, opamga o'zim javob, san xavotir olma ustidan. Bitta dona shapaloq o'zi yetadi u qizga. Nima emish? To'xta, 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 to'xta. Bu nima, kechirib yuboradigan vaziyat bo'lmadi-da. Nimaga? Nimaga? San mashina olib olib, nima endi, sigaret, qizlarsiz bo'lmaydimi, ha? Bu yoqqa, bu yoqqa dedim. To'xta. Uxlab qo'yamiz. Ah! Voy. Jinni bu. Jinga o'zing bitta shapaloq uray, qo'y. Bo'lmasa oyimga ketadi bu video. Yo, прямой Instagram. Bitta urasan faqat. Да. Sekin urasan. Давай. Bismillahir Keyin rohmanir rohim. o'zing yaqinroq. Onamni qo'li, Laylipamni qo'li. Zo'r chiqdi chunki. Bola ukam bilan yozishuvdim Telegramdan. Xullas, o'raldi. Menga hech qanaqa qizlar bilan gaplashmayapman degdi. Xullas, mana hozir chaqirib qo'yganman. Shunaqa degin? Ha? Shunaqa degin, Abdulazizjon, gullaga nechi? Ey, otash To'xta, san kimdan kelgan olsa kechagina o'zing o'zing. so'radimmi? Kechagina Nimadan? so'radim. Kimdan so'rading? Mana turibdi. Hozir Nima ko'rsataman. turibdi? Hozir ko'rsataman. Ey, otash guli Mana. bu. Poponing kim? Kim ekan poponing? Man Mana. kecha so'radimmi? Yo'q, man kecha so'radim. Man akkauntimni nima yozishding san qizlar bilan? Opam bilan nima yozishding san man akkauntimni? Голосом tashlagansan. Endi nima deysan? A? Bu san boy manga kecha aytdi bu. O'rta mayli. Anavi gol tashlab ber, bitta qizgami, bitta bolagami degdi mana shu. O'sha mana shumidi? E, o'laysan san. Bu dunyoda- Poponam deb yotibsan o'sha. Xo'p, dim Kimga yolg'on gapiryapsan? Kimga yolg'on Popona, gapiryapsan? O'xshamadi. Ushlab tur, ushlab tur. Opang olib kelaverding. Bilmaydi, yozishganlar bor, yozishgan. Opam sanligini biluvdim. Voy, syurpriz. Ushalding, bo'ldi, ushalding. Sen sanga berib olib kelchi. Nima aytib qo'yasan, Otash? To'xta. Kerak emas. Otash, nima aytib qo'yding hozir? Syurpriz qilib, opam bilan yoshligimni bilib turibman. O'zi qiz sifatida ko'raman. Lekin Ha, yomon ekansan. San o'rtog'ing olib chiqib ketyapti ya. Majbur sanga. Qara, hozirgina senga nima dedi? San to'nka boryotgandi. Endi shu o'rtog'ing yonidan olyapsanmi? Voy. Qizga olib keldimi? Yo'q, sizga olib keldi. O'z san bilan yoshgan bilib turibman. Как qiznaqa tutaman-da. San tushunmayapsan. Tushundingmi? Menga qara. Voy. Keyin seni ham urayim. Ya'ni xuddi.